Chorinda yana bir noxush xabar. 20-dekabr kuni Buxoro viloyatining Vobkent tumanida 45 va 47 yoshdagi er-xotin vafot etgan. Daryo.uz sayti tuman sud tibbiy ekspertizasining xabariga tayanib, ular is gazidan zaharlangan bo'lishi mumkinligini ma'lum qilmoqda. Ya'ni dastlabki o'rganishlar natijasida ayon bo'ldiki, er-xotin is gazidan zaharlangan. Biroq bu hali yakuniy xulosa degani emas. Ayni paytda ekspertiza harakatlari davom ettirilmoqda, deydi Vobkent tuman sud tibbiy ekspertizasi эксперты. Ayni paytda tuman prokuraturasi tomonidan tergovga qadar tekshiruv ishlari olib borilmoqda. Davom etamiz. Qishning sovuq kunlarida xonadonlarni isitish maqsadida foydalanilayotgan gaz, elektr isitish asboblarini albatta nazoratsiz qoldirmaslik kerak. Masalan, Namanganda joriy yilning 18-dekabr kuni soat 2:34 da Namangan viloyati Uchqo'rg'on tumani Do'stlik mahalla fuqarolar yig'ini hududida joylashgan 106-uyning 10-xonadonida yong'in sodir bo'ldi va afsuski 2 nafar inson hayotdan ko'z yumdi. 18-dekabr kuni Uchqo'rg'on tumani Do'stlik mahalla fuqarolar yig'ini hududida joylashgan 106-uyning 10-xonadonida sodir bo'lgan yong'in ona va o'g'ilning hayotiga zomin bo'ldi. Tungi 02:34 da yong'in haqida xabar kelib tushadi. Tuman favqulodda vaziyatlar bo'limi yong'in qutqaruvchilari voqea joyiga yetib kelishganida o't qo'shni xonadonlarga ham o'tishni boshlagandi. Tezkor harakatlar bilan olov 03:00larda to'liq bartaraf etildi. Biroq 2-qavat yo'lagidan xonadon egasi va yashash uyining yuvinish xonasidan esa tutunga dimiqqan o'g'ilning jasadi topildi. Yong'in oqibatida yashash uyining ichki qismidan 40 metr kvadrat joyi hamda uy ro'zg'or buyumlari qo'shilsa yashash uyining ichki qismida 10 metr kvadrat, 12-xonadonning kirish eshigi va uy yo'laklari devorlari yonib zararlangan. Sodir bo'lgan yong'in soat 03:00 da Uchqo'rg'on tuman favqulodda vaziyatlar bo'limi yong'in qutqaruvchi tomonidan bartaraf etilgan. Hozirda sodir bo'lgan yong'in yuzasidan tergovga qadar surishtiruv ishlari olib borilmoqda. Baxtiyor Mamajonov, Ibrohim Hamdamov, yoshlar.